payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni davrlarida bir sahoba bir odam bir joydan keldilar aytdilarki yo rasululloh dedilar payg'ambarimiz alayhissalomga mana qonim rosa och dedilar bir necha kundan beri taomlanmadim hech narsa yeganim yo'q rasululloh meni qornim shu darajada och menga taom bering dedilar payg'ambarimiz alayhissalom yurgin dedilarda de, o'zlarini uylariga olib bordilar uylariga kirib qarasalarki taom yo'q ekanlar hech narsasi yo'q ekanlar payg'ambarimiz alayhisalot vassalomni xonadonida hech narsa yo'q ekanlar yegulik hech narsa yo'q chiqdilarda sahobalarga ki bu insonni kim mehmon qiladi deganlarda sahobalardan birlari aytdiki madinalik sahobalardan birlari ansorlardan Ya rasululloh menga bering bu odamni men olib ketaman mehmon qilaman dedilar uyga olib bordilar ayoliga aytdiki biror bir yegulik bormi uyda dedilar o'sha davrdi taqozosini qarang ozgina taom pishirgan ekan ozgina taom hozirlagan ekan u ovqati na o'ziga yetadi na turmush o'rtog'iga na mehmonga yetadi na bola chaqasiga yetadi hech kimg yetmaydigan ozgina bir taom ekanlar ko'rdilarda rasulullohni mehmoni keldi dedi rasulullohni mehmoni keldi mehmonni kutib olishimiz kerak biz dedi bugunchalik qornimizni yopamiz dedi o'zimizni dedi to' tutamiz dedilar lekin mehmonni chiroyli bir mehmon qilamiz dedilarda de, taomni suzing dedilar mehmonni qo'ydilar oldiga taomni olib kirib turib o'zlari beixtiyor chiroqni shunday o'chirib qo'ydilar ya'ni xuddi haligi chiroq tushib ketgan uchib qolgandey qilib qo'ydilarda mehmon tanovu qiling ovqatdan dedilarda de, de, xuddi o'zi yegandek og'zini chapillatib turaverdi mehmon ham qorong'ida ko'rmagan taomni olib yegan qorni to'ygan bu inson o'zi och bolalari och ayoli och o'z bilan mehmon taomlangan o'zini yegandek ko'rsatganlarda ertasi kuni payg'ambarimiz alayhis solatu vassalomni oldiga bu odamni olib bordilar alloh subhanahu va ta taolo tomonidan bu holati payg'ambarimiz alayhis solatu vasallamga yetib kelganda payg'ambarimiz alayhis alayhissalom bu sahobidan va uning ayolini shunday bir matonatidan ajablanib turganlar tahsin aytib turganlar. va shu paytda oyat kalima nozil bo'ldi ular o'zlari muhtoj bo'la turib o'zlaridan ko'ra boshqalarni bunga munosib ko'radilar degan mazmunda bir oyat kalima nozil bo'ldi qarang o'sha sahoba va uning ayoli haqida va uning farzandlari haqida nozil bo'lyapti nima sababdan qarang bitta mehmonga shunday bir iltifot qilganligidan